Hozir og'ayni to'xtatib turdi, bitta bola oqadi shekka hozir. Tushunmadim aka, nima tashoz? Belle. Qoddan taniysanmi? Ha, o'rtoq kelib olganman. Hamma tushunmagan, ishlatib yotibman. Vallahi yaxshimisizlar. Kapkir bormi? Kapkir kerak edi. Hozir aka ketaman 5 mingda. Hop, vallahi qara. Siltab so'rang aytirdilarmi ekan, chatdi, nima bo'ldi sana? O'zbek tilini tanlash uchun 2 ni bosing ki berdi. 2000 years later. Alloh. Jigar, men o'zim yuvib qo'yaman, qo'ying. Ağalar qo'yinglar, o'zim yuvaman shu fasl. Annamay o'zim yuvib qo'yaman, annamay. Ağalar beringlar, men yuvaman shuni. Men voqea qilasizlar, bola, kelish kelish yuvib qo'yaringlar. Noddan taniysanmi? Lekin taslim bo'lmaymiz, Xudoga shukr qilamiz. Bor yo'g'i bu yengil shamol, buni yengil shamol deb hisoblaymiz.